Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli obunachilar, mana bizning Zamzam kitoblar do'konimizda juda ham ajoyib, juda ham sifatli nabollarimiz inshaalloh tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yoqda ruchkali Qur'on kitoblarimiz hamda shunaqa Qur'on kitob joynamasi solingan nabollarimiz tayyor bo'lgan. Bismillah. Hozir mana bularning hammasini tagilarida joynamozlari bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana Jannatim onam nomli joynamozi bor bu yoqda. Bu yoqda misol qora muqovada bo'lsa, qora ko'rinishda bo'lsa, davlat motam joynamozlari bo'ladi. Va mana 2 kishilik nabollarimiz, bu yoqda mana 2 kishilik nabollarimiz ham juda ham bir chiroyli holatda tahlandi. Mana musofir farzandingizdan jannatim onam hamda mana davlatim otam degan yozuvlari bilan bismillah mana qutilarni ko'rishingiz mumkin. Ko'jali juda ham chiroyli, sifatli tayyorlangan. Mana taglarida joynamozlari, qavilgan joynamozlari bor ekan mana inshaalloh. Xo'p, Qur'on kitoblari bismillah. Mana shunaqa qoplamda bo'lsa, mana bu mashhur suralar fazilatlari degan kitob bo'ladi. Mana yarimi arabcha tarjimaligi shunaqa tajvid qoidalari asosida beriladi. Yarimi shunaqa ma'nolari bilan berilgan kitob bo'ladi. Hamda kirill tilida yozilishi, o'qilishlari ham bor bunda. Va mana Humo nomli Qur'on kitoblarimiz bismillah mana ko'rishingiz mumkin. Tajvid qoidalari asosida berilgan kamalak Qur'on bo'ladi. Mana ranglari har xil mana berilgan. Zamzam suvlari originallaridan, mana tasbeh mushkambarlaridan solingan. Bu mana hozir Samarqand viloyati Bulung'ur tumaniga ketilyapti ekan. Bu hozir mana inshaalloh 8-chi kuni jo'natib olamiz ekan. Shunaqa agar sizlar chet eldan turib buyurtma bersanglar, mana shunaqa sifatli, chiroyli nabollarni sizning nomingizdan uyingizgacha yetkazib beramiz inshaalloh. Agar sizlar karta orqali to'lov amalga oshirsanglar, biz bu yoqdan pochta orqali yoki bo'lmasam срочныйга shu tezlik bilan yetkazib berish kerak desanglar, bir kun ichida yetkazib beramiz inshaalloh. Bu yoqda mana ko'rishingiz mumkin, hijobli ro'mollarimiz bor. Ahli ayolinglar, opa-singlinglar, onajoninglar uchun juda ham sifatli ro'mollarimiz bor. Joy namozlarimiz, har xil turdagi mana suvenirlarimiz bor. Mana Turkiya davlatidan keltirilgan, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bismillah. Mana Alloh deb yozilgan juda ham chiroyli qoplamda Qur'on kitobi bilan bor. Mana inshaalloh bularni narxlarini bilmoqchi bo'lsanglar, mana shu nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilinglar. Inshaalloh sizlarga tez orada narxlari bilan, hamma narsalar bilan, kataloglari bilan tashlab beramiz. Mana hijobli ro'mollarimizni har xil turdagi ranglari, har xil turdagi o'raydigan holatlari bor mana. Ko'rishingiz mumkin. Mana Alloh Muhammad deb suvenirlarimiz yozilgan. Oynalarimiz bor ham padarishli. Shunaqa mana joy namozlarimiz bor. Joy namozlarimizni ham ko'ringlar. Mana padarishli joy namoz juda ham sifatli inshaalloh mana. Shunaqa narsalarni O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab dastavka qilib beramiz. Manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumanida. Biz tumanda bo'lishga qaramasdan inshaalloh O'zbekistonning butun viloyatlari bo'ylab, tuman markazi bo'ylab, shahar markazi bo'ylab, qishloqlargacha ham yetkazib beramiz inshaalloh. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda mana ruchkali Qur'on kitoblarimizni ham bir qator mana obzor qilib o'tamiz. Mana shunaqa gold svetda berilgan mana ruchkali Qur'on kitobimiz ko'rishingiz mumkin. Ko'k muqovada. Bu mana hozir qoplami o'ralgan ekan. Mana ko'rishingiz mumkin aziz kuzatuvchilar, mana qo'shimcha kitoblari bor. Ruchkasi bor mana, ruchkasi, hamma narsasi mukammal berilgan. Hozir men sizlarga shuni ishlatib ko'rsatib beraman. Qani bismillah. Yana yoqishi bitta joyda. Yoqib o'chirishlari bitta joyda o'chirilganar ekan. Hozir mana ushbu kichkina kitobchamizda mana Ahmad al-Ajami qorasi bo'lsa mana. Ahmad al-Ajami. Hozir bu haftiyagi bo'ladi. Haftiyagini endi o'qitmoqchiman. Mana idas sama fatarot bo'lsa hozir mana shuni o'qitamiz. Ikkinchi oyatni qo'yamiz. Har xil qiroatlari bor. Mana bu yerda mana Arifaydan boshlab Minshaviygacha qorilari kiritilgan hamda mana o'zbek deb qo'ygan, mana mana shu o'zbekcha perevodiga qo'yamiz. O'zbek tili tarjimasini o'qimoqchimiz. Mana o'zbek tilini tanladi. Mana shu idas sama fatarotni endi o'zbekchaga tarjima qildiramiz. Birinchi oyatini mana. Endi ikkinchi oyati. Agar surani boshidan oxirigacha o'qitmoqchi bo'lsanglar, mana shunaqa sarlavhasi bo'ladi. Suratul Mutaffifin surasi bo'lsa, mana shu yerga bitta qo'yamizda, shu yerga qo'ysanglar, poni tugaguncha tarjima qilib beradi yoki arabcha o'qib beradi. Mana aziz birodarlar, ko'rishingiz mumkin, Ka'batulloh ko'rinishida shunaqa har xil suvenirli mana kartinkalarimiz ham mavjud inshaalloh. Mana
Toshli tasvirlarimiz ham bor, mana ko'rishingiz mumkin. Nabor betiga yoki sovg'a qilgani juda ham sifatli naborlarimiz bor. Mana Qur'on kitoblarimiz ruchkalarini ko'rdinglar. Bu yoqda mana tajvidli Qur'onlarimiz, mana tajvidli har xil turdagi muqovasi har xil mana Qur'on kitoblarimiz bor va hamda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining hadis va hayot to'plamlari, oltin silsila, zikr ahlidan so'rang. Mana oltin silsila Sahih Buxoriy kitobi, Sahih Muslim kitobi bor. Va mana Sahih Buxoriyda shunaqa tomli kelgan kitoblari bor, katta tomda Saodat asri qissalari bor, Ahmad Lutfiy Qozonchining kitobi. Saodat asri qissalari ham mana ko'rishlar bugun har xil ko'rinishda berilgan. Qur'on kitobda tarjimalari ham bor mana bismillah. Mana Qur'on azim muxtasar tafsiri Shayx Aloviddin Mansurniki mana bismillah. Ko'rishlar mumkin. Har bitta oyatini bu yerda mana O'zbekcha tarjimasini keltirib qo'ygan ekan mana. Har bitta oyatini tarjima qilingani shu Aloviddin Mansur hazratlarining kitobi ekan va bu yoqda Abdulaziz Mansurning kitoblari mana shular mumkin. Mana Shayx Abdulaziz Mansurning kitoblari bo'ladi. Har xil turdagi joy namozlarimiz, do'ppilarimiz, har xil turdagi suvenirlarimiz va naborlarimiz tayyorlab berish xizmatlarimiz bor. Agar sizlar yana bir bor qaytarib o'taramiz. Chet elda bo'lsanglar, chet eldan bizga murojaat qilinglar. Inshaalloh uyingizgacha bepul dastavka xizmatini yo'lga qo'yganmiz. Bepul yetkazib beramiz. Bu yerda mana mushkambarlarni ko'rishinglar ham mumkin. Mana mushkambarlarni har xil turdagilaridan bor inshaalloh. Shunaqa nabollarga solib misvok hamda mana elektron tasbihlarni mana toshlilari yuzga yetganda signal beradiganlari mana bunaqa LED deb qo'yadi. Mana chiroqlari ham bor. Har yuzga yetganda signal beradi. Mana O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab yetkazib beramiz inshaalloh. Mana shu nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilinglar. Dastlabki xizmatlari mutlaqo bepul. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.